Humoyun nomi asari Akbar shoh zamonida Zahiriddin Muhammad Boburning qizi Gulbadan begim tomonidan yozilgan. Humoyun nomi asari o'z mohiyatiga ko'ra tarixchilar va Temuriylar sulolasining taqdiri bilan qiziquvchilar uchun o'ta muhim va qimmatli manba bo'lib, uning muallifi Gulbadan begimning aytishiga ko'ra, bu kitobda u o'zining shaxsiy kuzatuvlari va atrofdagilarning ko'rgan bilganlari asosida yozib qoldirgan. Bu asar esa bevosita Boburnomaning uzviy davomi hisoblanadi. Bugun tarix va yangi talqin ko'rsatuvimiz orqali yuqorida tilga olingan asarning yangicha talqini hisoblanmish Humoyun nomi asari haqida sizga ma'lumot beramiz. Keyingi yillarda büyük simolar merosini o'rganish, ularni asarlarini izlab topish, tarjima qilish, chop qilish, o'quvchilarga yetkazish borasida bir talay yaxshi ishlar amalga oshirilyapti. O'rta asr tarixchilari orasida ikki tarixchi ayol, ya'ni ikki tarixchi matnshunos, biri vizantiyalik matnshunos Kopnin o'zini o'g'li akasi va otasi haqida asar yaratgan bo'lsa, keyinchalik o'rta asrlarga kelib Bobur shohning qizi Gulbadan begim tomonidan Humoyun nomi, ya'ni Boburnomani ham davomchisi bo'lgan asar va Humoyun haqidagi bo'lgan bu tarixiy asar yuzaga keldi. Albatta shuni aytish kerakki, buni o'ziga xos tomonlari bor. Tarixda albatta Gulbadan begim 80 yil umr ko'rgan bo'lsa, o'zidan birgina asar qoldirdi. Lekin bu asrlar osha yetib keldi. Bu asarga bo'lgan qiziqish, asarga bo'lgan intilish hozirgacha to'xtamayapti deyish mumkin. Chunki buni o'ziga xos tomonlari bor. Buni yaxshi tomonlari nimada? Birinchi galda bu Humoyun nomi aytaylik, o'sha davrda yaratilgan bo'lsa, Boburni yonidagi yoki Humoyunni yonidagi shaxslar va Gulbadan begimga yaqin bo'lgan shaxslardan, ya'ni Javhar Oftobachi va vazir tomonidan shunday bir fikrlar borki, bu asar o'sha davrda xattotlar tomonidan 3 nusxada ko'chirilgan degan gap bor. Lekin yana ba'zi bir asarlarda 9 nusxada ko'chirilgan degan gaplar ham bor. Lekin buni haqiqatga yaqin kelmaydi. O'sha haqiqatga yaqin keladigan tomoni shundaki, o'sha davrda buni 3 nusxada ko'chirilganligi va 2 nusxasi mana shu 200-300 yil orasida yo'qolib ketgan. Buni hozirgi kunda yagona nusxasi, birgina nusxa bu Britaniya muzeyida saqlanib qolgan. Zahiriddin Muhammad Bobur va Boburiylar tarixi mana necha asrlardan beri butun dunyo olimlari tomonidan keng o'rganilmoqda. O'sha paytlarda Boburiylar tarixi uchun ilk dastlabki manbalar bu birinchisi Zahiriddin Muhammad Boburning o'zi yozgan Boburnoma asari bo'lsa, undan keyin Boburning vafotidan so'ng taxtga o'tirgan Humoyun podshoh haqida bir nechta kitoblar bizgacha ma'lum. Boburnoma eski turkiy tilda, ya'ni Chig'atoy o'zbek tilida yozilgan bo'lsa, undan keyingi asarlar deyarli hammasi Farsi zabonda yozilgan asarlar sanaladi. Zahiriddin Muhammad Boburning qizi Gulbadan begim Sharq mamlakatlari orasida birinchi muarrixa ayol sanaladi. Gulbadan begim otasi Boburga taqlid qilib, Boburnoma ko'p martalab o'qigani sababli undan ta'sirlanib, keyinchalik, ya'ni Boburlar davlatining 3-chi hukmdori Akbar podshoh zamonida, ya'niki Humoyun podshohning akasining o'g'lini zamonida Ahvoli Humoyun podshoh nomli ajoyib asarni bitgan. Bu asar fors tilida yozilgan, aytganimizdek, bu kitob afsuski bizgacha to'liq yetib kelmagan. Umuman Gulbadan begim uzoq umr kechirgan, hattoki haj safarini amalga oshirgan, lekin kitobning bizgacha yetib kelgan qismi 85 sahifadan iborat xolos. Lekin undagi ba'zi bir ma'lumotlar nihoyatda qimmatli sanaladi. Misol uchun Boburnomadagi yo'q voqealarni, ya'ni uzilishlarni Humoyun nomida biz uni bilib olamiz. Misol uchun Bobur 3-marta Samarqand taxtini egallashini o'sha yillar
Yani ki 1511-1512 yıllar vakayları Boburnomada üzülüp kalgan. Malum 18 yıllık üzülüş var. Ana şu joyda Gulbadan begim bazı vakayların öz közü bilen körgen, bazı vakaylarını başka tarihi eserlerden köçürgen, bazı vakaylarını işitgen. Yani ki akası Humayun'un kinçer Safaviler devleti yakılgen seferlerini kelini Hamide Banu'dan işitgen ve onlarını kalemge düşürgen. Bazı vakaylarını anık sanası bilen keltirip ötgen. Demek bu kitabını albatta Fars tilidan birinci marta Özbek tiliga men ustozim Sabohat Azimjonova tarjima qilganlar. Lekin o'sha davr sharoiti va ba'zi bir boshqa sabablar bilan Humoyinnoma to'liq tarjima qilinmagan. Ba'zi joylari qoldirib ketilgan joylar bor. Ba'zi joylarida esa geografik joy nomlari va ismlar ko'rsatkichlarida chalkashliklar bor. Men mana shularni tuzatish uchun uni qaytadan ko'rib chiqib, buni hind tiliga qilingan tarjimasi, urdu tiliga qilingan tarjimasi, ingliz tiliga qilingan tarjimalarni hammasini solishtirgan holda mana shu tarjimalar bilan ularni solishtirib, fors tilidan o'zbek tiliga tarjima qilib, uni nashr ettirdim. Qarangki, 1860 yillarda Hindistonni inglizlar tomonidan bosib olindi. Inglizlar tomonidan bosib olingandan keyin orada shu inglizlar bilan birga kelgan mutaxassislar orasida polkovnik Hamilton degan shaxs va uni oilasi Hindistonda qilgan ishi, birgina qilgan ishi faqatgina Hindistondagi Boburiylar saltanati tomonidan yaratilgan qo'lyozmalarni yig'ish bo'ldi. Demak, shu inglizlar orasida kelgan mutaxassis polkovnik Hamilton hamda uning oilasi birgalikda Hindistonda juda ko'plab qo'lyozmalarni yig'di. Bular mingdan oshiq edi. Bularning orasida albatta Boburiylarning qo'lyozmasi, Boburnoma va mo'jazgina juda ham ixcham qizil muqovalik Humoyinnoma ham birga ketdi. Bular nima ish qildi Hindistonda? Bularning qilgan ishi bo'ldiki, bu yig'ilgan qo'lyozmalarning barchasini Britaniya muzeyiga sotdi. Uni orqasidan juda katta daromad qildi va mana shu qo'lyozma chala holda o'sha paytda aytilganicha bor. O'sha polkovnikni bergan izohlariga qaraganda, bu qo'lyozma kichkina muqovada bo'lgan va 83 betdan iborat bo'lgan fors tilidagi variant nusxasi ham bu nusxa Britaniyaga borganda ham chala holatda edi. Endi albatta bu yerda shu ingliz mutaxassislarni bergan fikrlarida ularni shahodat berishi bu gul so'zi atirgul so'ziga juda yaqin turgan. Ular juda e'zozlagan va bu malikalarga ham xos bo'lgan degandan keyin demak Boburni bu Gulbadam ismini qo'yishda ham o'ziga xos jarangdor tomoni bor. Nimaki qizlarini ham juda ko'p gulchehra, gulrang, hattoki oilasini ismi ham Gulruh. Mana bulardan kelib chiqib Gulbadam ismini qo'ydi va Gulbadam ismi tarixda qoldi. Ulug' o'zbek shoiri va davlat arbobi Zahiriddin Muhammad Boburning qizi Malika Gulbadan begim qalamiga mansub 16. asrning 2. yarmida fors tilida yozilgan tarixiy bu asar dastlab Ahvoli Humoyun podshoh deb atalgan va Boburiylar davlatining 3. hukmdori Jaloliddin Muhammad Akbar podshohning topshirig'iga binoan bobosi Bobur podshoh va otasi Humoyun podshoh haqidagi tarixiy voqealar sodda, ravon uslubda bayon qilingan. Asarning bizgacha yetib kelgan to'la bo'lmagan yagona nusxasi Britaniya muzeyi qo'lyozmalar fondida saqlanadi. Qo'lyozma 83. sahifasida Kamron Mirzoning ko'ziga mil tortilishi voqeasidan so'ng uzilib qolgan. Asarda O'rta Osiyo, Xuroson va Hindistonning tarixiy voqealari. Bu o'lkalardagi shahar, qishloqlar, tabiat va o'simliklar haqida ham noyob ma'lumotlar berilgan. Gulbadan begim o'z asarini yozishda Boburnomadan unumli foydalangan. Dastlabki 38 sahifa Boburga bag'ishlangan bo'lib, asosan voqeanomada yozib qoldirilgan voqealarni tabarruk sifatida keltirib o'tayotganini ta'kidlagan.
Umuman Humoyun nomani tarjima qilishga to'g'ri aytsam 7 yil vaqt ketdi. Chunki bu sekinlik bilan ularni solishtirib va qo'lyozma o'qishning o'zi oson emas. Birinchidan, ikkinchidan buning yagona nusxasi Londonda saqlanadi, Angliyada saqlanadi. O'sha o'tgan asrning ikkinchi yarmida 50-chi yillarida buyuk olimlarimiz Sabohat Azimjon va Hamid Sulaymon kabi mana shunaqa manbashunos olimlarimiz tomonidan bizga uning yana mikrofilm nusxasi olib kelingan. Mana shulardan foydalangan holda bu tarjima qilingan bo'lsa, bugungi o'quvchilarimizga nima beradi? Birinchi o'rinda Boburlar tarixini yanada chuqurroq o'rganish. Ikkinchi o'rinda mana shu bizning ota-bobolarimiz davrida, ya'niki Boburlar saroyida ayol malikalarning ham qanchalik ziyoli ekanligi, ularning ilmga tashnaligi va birinchi sharq muarixi ayoli yetib chiqqanligi haqidagi ma'lumotlari. Undan keyin Boburlar davlatida haj safarini amalga oshiruvchi dengiz yo'li orqali, ya'ni yevropaliklarga dengiz yo'li ochilishi bilan, lekin hindistonliklar uchun Hind diyoridan arab mamlakatlariga, ya'niki Makka-i Mukarramaga haj safarini amalga oshirish uchun o'ziga xos kemalar mavjud edi, mana shunday savdo yo'llari mavjud edi. Bu yerda biz juda ko'pgina yana ma'lumotlarga ega bo'lamizki, misol uchun Gulbadan begimning bu kitobida O'rta Osiyo bilan madaniy, savdo va adabiy aloqalarning muttasil davom etib turganligi bu vaqtda ko'rsatiladi. Shu bilan birgalikda Boburiylar xonadonidagi toj taxt uchun bo'lgan kurashlar, ya'niki aka-ukalar o'rtasidagi ziddiyatlar biz uchun yana eng qimmatli ma'lumotlardan biri shajara sohasida, ya'ni Boburiylar shajarasini, Timuriylar shajarasini keltirib berilishi va ayniqsa Zahiriddin Muhammad Boburning opasi Xonzoda begimning ayanchli qismati, mana shu malikaning keyinchalik Boburiylar saroyiga yana qaytib kelishi va ukasi Boburning farzandlari o'rtasidagi toj taxt talashlarda malika o'rtaga tushib ularni yarashtirib qo'yish uchun vositachilik qilishi va keyinchalik o'zi ham mana shu Qandahordan Kobulga qilayotgan safari chog'ida Xonzoda begimning vafot etishi, ya'ni Andijon malikasi bo'lgan vaqtida keyinchalik Abul Xayriylarga Shayboniyxonga turmushga chiqqani va undan keyingi uning yana ikki marta turmushga chiqishi, bular haqida Gulbadan begim nihoyatda juda katta ma'lumotlarni keltirish bilan birgalikda ayol malikalarning podshoh yonida qanchalik hurmatga e'tibor bo'lishi, ya'ni Xonzoda begimni Humoyun podshoh o'z taxtining o'ng tarafiga o'tirg'izishi, to'ylarda o'tkazilayotgan to'ylarni ammasi bilan maslahatlashganliklarini nihoyatda zavq bilan ta'riflaydi. Misol uchun Hindol Mirzoni, ya'ni Boburning kichik o'g'lini uylantirish masalasida qanday qaraysiz deganida Humoyun podshoh bismilloh deb javob berib, avval tilsim to'yini o'tkazamiz, keyin Hindol Mirzoni to'yini nihoyatda katta tantanali bilan, ya'ni o'sha paytda to'y qilinishi butun mamlakatda faqir miskinlarga osh tarqatilishi, ularga bo'lgan e'tibor mana shunday bir ajoyib ma'lumotlarni keltirib o'tadi. Shu bilan birgalikda Gulbadan begim o'sha paytdagi saroyga xos bo'lgan urf-odatlarni va ya'ni bundan tashqari o'sha paytdagi ularning kiyinishlarini, malikalarning ham xuddi erkaklarga o'xshab mana chovgan degan o'yin bor, bunda aytganda ot ustida koptokda xokkey o'yini hisoblanadi. O'sha Timuriy malikalarining jangovarlik xislatiga ega bo'lganligini, ot minishda erkaklardan qolishmasligini va boshqa odatlarni nihoyatda zavq bilan ta'riflab beradi. Bir tomonga biz qoyil qoladigan tomonimiz borki, ingliz mutaxassislari, sharqshunoslari Beveridge xonim uzoq vaqt yillar orasida 1900-yillarga kelib bu ayol Humoyun nomini topdi, uni ustida ishlash jarayonida ham arablarga murojaat qildi, birinchi galda. Bu terminlarni o'rganish kerak edi. Turkiy terminlarni o'rganish uchun turklarga murojaat qildi va bir necha til biluvchilarga murojaat qilgandan keyin bu Humoyun nomini juda katta, yaqin 400 sahifada chop qildi. Bu shuni yaxshi tomoni shundaki, biz ham bugungi kunda mana shu tarjimalar jarayonida yoki asarlarni yaratishda shunaqalarga e'tibor qaratishimiz kerakki, birgina Humoyun nomi haqidagi so'z boshini o'zi 65 dan ko'proq. Bu anana inglizlarda. Ikkinchidan, asarni o'zini beryapti, tarjimani o'zi ham boyagidek yetarligicha. Undan keyin forsiy variantini beryapti va oxirida yana 100 sahifadan ko'proq sahifada Beveridge xonim bevosita bu Humoyun nomidagi qiyin bo'lgan so'zlarni, geografik joy nomlarini va boshqalarga
alohida bir lug'at tariqasida izoh beryapti. Bu ham juda katta tajriba. Biz uchun nima desam bo'ladi, foydali tomonlari bor. Endi qarang, bu asar bosilib kelgandan keyin, birinchi galda inglizlar chop qilgandan keyin, keyinchalik urduda chop qilindi. Albatta. Endi qarang, bu davomida hindlar buni tarjima qildi. Demak, tildan tilga o'tdi. Fransuzlarda ham bor bu tarjima. Mana vaqt keldiki, O'zbekistonda 2-3 barotiba chop qilingan. Bugun endi mana shu inglizlar ham, urdu mutaxassislari ham, hind mutaxassislari ham yo'l qo'ygan kamchiliklarni tuzatish uchun qandaydir mutaxassis kerak edi. Bu tillarni hammasini omuqda qilgan, bularni biladigan, bularni to'g'ri tushunadigan mutaxassis kerak edi. Albatta, mana xursand bo'lganim, buni Botir Ali Yo'ldoshev uddasidan chiqdi. Sababi bu kishi ham urduni mukammal biladi, ham hind tillarini mukammal biladi va forsini ham o'ziga yetarlicha biladi. Qolaversa, yaxshigina filolog. Mana bu kishini qo'lidan chiqqan Humoyin nomi bugungi kunda mana chop qilindi. Endi nima uchun men bu kitobga tarjimasiga kirishganim? Birinchisi aytganimdek, avvalo undagi kamchiliklarni tuzatish bo'lsa, endi o'sha payt davr talabi bilan hozirgidan farqi juda katta. Chunki avvalgi paytda, masalan, hozirgidek, masalan, ma'lumotlar keng emas edi. Hatto geografik xaritalar ham kam edi. Bugungi kundagi mana e'tibor qiling, hattoki mana telefoningizda ham lokatsiya degan narsalar bor. Qaysi bir shahar nomini to'g'ri o'rganaman desangiz, yo'q, qishloq joyini bemalol topib olishimiz mumkin. Bu bir sabab bo'lsa, endi asosiy sabab nima bo'lgan? Asosiy sabab o'sha bundan o'sha 25 yillar avval men hali aspirantlik paytimda mana shu Humoyin nomi haqida so'z ketganda, endi Sabohat Azimjonova mana shunday satrni tarjima qiladiki, o'sha Shayboniyxon Boburga nima deydi, elchi jo'natib, agar egachingizni menga turmushga bersangiz, o'rtamizda sulh tuziladi degan so'zni ishlatadi. Endi mana shu joyda Shayboniyxon nomidan aytilgan so'zni tarjimada haqiqatan ham Sabohat Azimjonov singlingiz deb ishlatgan. Buni ko'pgina olimlarimiz yo'q, 5 yosh katta edi deb aytishgani bilan aslida ya'ni Boburning mavqeini nazarda tutdi. Fors tilida xohari xud degan so'zni ishlatgan. Endi men buni shu joyda egachingiz deb ishlatdim. Ya'niki bir nima deydi, o'sha mayda kichkinagina kamchiliklarni ham tuzatib ketishga menda xohish kuchli edi. Masalan uchun endi ba'zi bir joy nomlari bo'ladiki, arab alifbosida yozilganda undagi qisqa unlar qo'yilib ketmasligi sabab, masalan, Biharmi yoki Bihirami? Mana shunaqa savollar juda ko'p tug'iladi. Ularni har biriga izohlar berib o'tdim. So'z boshida ham bularni ta'kidlab o'tganmiz. Xullas, bu takomillashgan, qayta ishlangan, qayta nashr qilingan nashr. Bu kitobni yaqinda mana shu Vodiylik, aniqrog'i Namanganlik Aqskent ilmiy jamoasi fransuz tilidan tarjima qilishdi, lekin hozircha bu tarjima menda yo'q. Menda faqat o'zim aytganimdek o'sha hindcha, urdu tilidagi, ingliz tilidagi tarjimalar bor edi. Undagi ba'zi bir tarixiy voqealarni bu tarjimalar bilan ularni solishtirdim. O'rta asrlarda Humoyin nomi Qobil ulusi va Shimoliy Hindistonning mashhur tarixchilari yozib qoldirgan ko'pchilik tarixiy asarlardan o'ziga xos nozik uslubi, tarixiy voqealar bayonining soddaligi hamda serma'noligi bilan ajralib turadi. O'rta asrlarda Movarounnahr va Shimoliy Hindistonda yashab ijod etgan Mirxond, Xondamir, Binoiy, Muhammad Solih, Iskandar Munshi, Muhammad Haydar kabi mashhur tarixchilar qalamiga mansub tarixiy asarlardan Humoyin nomi tarixiy voqealari faqat ayollargagina xos nazokat va latofat bilan bayon etishi voqealar talqinidagi sinchkovligi bilan farq qiladi. Siz hozir so'rayapsizki, sizga eng katta ta'sir qoldirgan voqea nima edi deysiz? Bu joylar qoldirib ketilgan. Sabohat Azimjonov tarjimasida, undan keyin menda Sabohat Azimjonovdan keyin tarjima qilingan Ahmadjon Quronbekov tarjimasida bu joylar nima uchun qolib ketilgan? Humoyin Hindistonda Suriy afg'onlar bilan jang qilish jarayonida mag'lubiyatga uchraganidan so'ng, umuman birlashgan afg'onlar ittifoqi Temuriylarni, Boburiylarni Hindistondan siqib chiqaradi. Ana shunday holatda Humoyin ukasi Hindon Mirzoga buyruq beradiki,
onalarını öldürüş doğrusu. Tasavvur kılayım bu juda ham dahşatlı vakıya. Buna karşı kim batın algan? Bizi tarihimizde Celaleddin mangu berdi. Chingiz Xon bilan bo'lgan janglardan birida noilas qolganida, ya'ni ki bütün haram ahli o'zining talabi bilan ularni daryoga tashlattiradi. Sim daryosiga tashlattiradi-da va oti bilan sakrab ketadi. Chunki ya'ni Jaloliddin o'zining onalarining haram ahlining mana shunday yovuz dushman qo'liga tushishini, tirik tushishini istamaydi. Ana shunda Humoyun jo'natgan buyruqga asosan Hindol Mirza endi haram ahlini o'ldirish kerak edi. Hindol Mirza aytadi ki, onalarını öldürüş padişahka ravşandır. Lekin tanemde canım bar iken, men bu işini yol bu işini amalga aşırmayayım dedi. Yani ki men himoya qilaman haram ahlini. Mana shunday bir Boburning mard, jasur farzandlari bo'ladi. Mana shu gapni zamirida bu nafaqat afg'onlarga, hattoki podshohga ham qarshi kurashga tayyor bo'ladi. Chunki bu paytda Humoyunning o'zini tuqqan onasi vafot etgan, lekin Hindolning onasi Dildor begim tirik edi va mana shunday tarzda Temuriy malikalarni Hindol begim o'zi bilan olib Alvar orqali Kobulga chekinadi. Albatta Humoyun keyinchalik yetib keladi, onasi Dildor begim bilan ko'rishadi, ya'niki onasi deganimki Hindolning onasi, Boburning birinchi xotinlari bor edi. Uni nima deydi, salomlashishga boradi podshoh o'zining onasiga va ana shunday qiyinchilik joylarda mana Humoyunnomada shu narsani keltiradi. Bir 14 yoshli qizni ko'rib qoladi Humoyun. Bu qiz kim deb so'raydi? Bu qiz albatta Hindol saroyidagi, ya'ni Hindolning qo'shini ichidagi bir beklardan, amirlardan birining qizi bo'ladi, lekin kelib chiqishi bu ham asl zodalardan, shayxlardan edi bu qiz. Qarangki, shunday bir qiziq voqea, ya'ni juda qattiq ta'sir qiladigan narsa. Keyin o'shani qizni yana bir marta Dildor begim orqali Dildor onasining uyiga chaqirganda, endi uy deganda bu ko'chib yurib toz bular, endi simsonni tark etib chiqib ketishyapti. Sarson sargardon. O'shanda Hamida boni begim aytadiki, podshohlarni ko'rish bir marta joiz, ikkinchi marta ko'rish nomahramlik bo'ladi deydi. Ana shunda Humoyun podshoh aytadiki, agar nomahram bo'lsa, mahram qilib olamiz deydi. Xullas 40 kungacha haligi qiz podshohga erga tegishga rozi bo'lmaydi. 40 kun tortishuv bo'ladi. Mana shu 40 kunlik tortishuvdan keyin mana Dildor begim, ya'ni ki Humoyun tarafidan o'ldirilib yuborilish kerak bo'lgan malika o'rtaga tushib, baribir bir kun erga tegasan-ku. Podshohdan ham yaxshiroq kishi bo'ladimi deganda, o'sha Hindol begimning gapini eslab qoling. Qo'limni uzatsam etagiga yetmaydigan kishiga emas, bo'yniga yetadigan kishiga turmushga chiqaman deydi. Bunaqa balanddagi martabali odamga emas deydi. Baribir ham Dildor begim uni ko'ndiradi va ana shunday sarson-sarsongarchiliklarda bularning nikohi o'qiladi va o'sha sarsongarchiliklarda buyuk Boburiylar davlatining buyuk podshoh Jaloliddin Muhammad Akbar tug'ilgan. Bu Humoyun nomani albatta chop qilish jarayonida juda katta mehnat qilingan. Chunki bu xuddi o'sha inglizlar borgan yo'ldan borgan, botirlar ham ismlar ko'rsatkichi bo'yicha, joylar nomlari bo'yicha, geografik joy nomlari bo'yicha ham juda katta joy nomlariga o'zgarishlar qilgan. Chunki o'sha oradan qancha vaqt o'tgan bo'lsa, 500 yil o'tyapti. Bu 500 yil ichida u joylar nomlari o'zgarib ketdi. Bugun biz uni bilmaymiz. Uning ichidagi ishlatilgan so'zlarni ham juda ko'p esdan chiqib ketdi. Nimaga? Bizni bugun milliyligimiz uchun ham, milliy qadriyatlarimizni ko'tarish uchun ham, udumlarimizni ham asrash uchun va boshqalar uchun bu Humoyun nomi juda zarur. Nimaga zarur? Bu yerda Gulbadan begim to'y marosimlarini shunday ta'riflaydiki, bunaqa ta'rifini bugungi to'ylarda hech o'xshata olmaysan. Bugungi to'ylar undan yiroq. Har bir detalga Bobur qanday Bobur Mirzo yondashgan bo'lsa, Gulbadan begim ham xuddi shuni izidan borgan. Yana men bir tomondan aytadigan gapim shuki, bu Humoyun nomani afzallik tomoni, bugungi kunga kerakli tomoni shundaki, Bobur nomani o'zi ham juda katta qismi yo'qolgan. Mana biz Botir Ali bilan bu sohada muloqot qilyapmiz, buni to'ldirishga o'sha narsalarni harakat qilyapmiz, olib boryapmiz bir fikrlab. Sababiki 18 yillik voqealarning o'zi yo'q. Mana Bobur nomani tiklashda bu Humoyun nomini juda ham kerak. Uni davomchisi deyishingiz ham mumkin. Bu Humoyun nomi Humoyunni o'ziga ham zarur tomonlar bor. Bobur nomani tiklashda asosiy vosita bo'lishi ham mumkin. Chunki Gulbadan begim o'zi ko'rganlarini,
o'zi bilganlarini, o'zi eshitganlarini. Chunki bu bularga o'shunaqa topshiriq bo'lgan. Nimaniki ko'rsangiz, nimani eshitsangiz, shuni kitob qalamga oling degan topshiriq bo'lgan. Mana bu topshiriqni Gulbadan bugun ado etdi, bajardi va juda men o'ylagandimki, juda ko'p nusxada bu Hindistonda saqlangan desak xato qilgan ekanmizki, bu yagona nusxaga aylandi dunyoda. İkinciden, bunaqa tarixchi ayollar ichida ham Gulbadan begimga yetadigan yo'q sharq tarixchilari orasida. Mazkur nashrda avvalgi tarjimalarda yo'l qo'yilgan ba'zi xatolar va tashlab ketilgan qismlar e'tiborga olingan. Asar fors tilida yozilgan bo'lsa ham, unda eski o'zbek tilidagi so'zlar qatorida ko'plab hind tilidagi so'zlar ham uchraydi. Tarixiy voqealarni bayon qilish chog'ida Boburnomadagi ba'zi uzilishlarni tiklashga yordam beradi. Otasining 3-chi marta Samarqand taxtini egallashi, oila a'zolarining yana Movaronnahrga qaytishi, Boburning Ubaydullaxon bilan janglari haqidagi ma'lumotlar keltirilgan. Umuman olganda, ushbu tarjima qilingan kitob orqali o'quvchi bemalol sodda tarzda kitobni o'qib o'sha davr hayotini bemalol tushunib olishi mumkin. Humoynomani qarasangiz, Boburnomaga taqlid qilib yozilgan. Juda ko'p voqealar bir-biriga o'xshash. Misol uchun Bobur o'sha Karnon voqeasi bugungi Namangan viloyati hududida Karnonda dushmanlardan qochib yakka yolg'iz qolganida 2 kun qorni och bo'ladi. O'shanda bir qo'yni o'ldirib yeyishganida kabob qilib yedik, to'yguncha yedik deydi. Humoyinnomada ham, ya'ni Humoyinni mana shunday ochliklarda yurganida bir tog'da bir otni so'yib kabob qilganini, ya'ni o'zini dubulg'asida pishirganini, ya'niki bir sharoit yo'qlik paytida qorni to'yg'izganini va umuman yana shunday bir joyda bo'ladiki, Bobur o'zining bir qilichini Ahmad Tanbalga sovg'a qilib jo'natgan bo'ladi. Ya'niki o'sha paytda Boburning ukasi Jahongir Mirzoning yaqinlaridan bo'lgan. Yakka-mayakka jangda Boburning boshiga o'sha qilich tushadi. Lekin Boburning boshi lat yemaydi. O'shanda Bobur shunday bir so'zni ishlatadiki, ajal yetmasa inson o'lmasligi to'g'risida, odam o'lmasligi to'g'risida, Xudo uni saqlab qolish to'g'risida. Ana shunday bir janglarda birda Humoyinning boshiga ham qilich tushadi-da va o'sha joyda Humoyin ham tirik qolganini, buni juda ko'p so'zlarni Boburnomadan to'g'ri-to'g'ri ko'chirgan. Ya'niki maqollarni, misol uchun Boburnomada zaharlanish voqeasi bor. Bobur zaharlanganidan so'ng Rossiyada baloyi but bahayr guzash degan so'zni ishlatadi. Ya'niki bir balo bo'lgan ediki, yaxshilik bilan tugadi deydi. Gulbadan begim ham xuddi shu so'zni bir joyda Humoyin bilan bo'lgan voqeada Humoyinni boshiga ham shunday qilish tushganida o'shani keltirib o'tadi. Yoki bo'lmasa men bu joyda ko'proq Boburnoma ruhiyatini berishga harakat qildim. Misol uchun Boburnomada mutavajjih so'z ishlatiladi. Endi bu arabchaki yuzlandik. Falon joydan falon joyga ko'chayotganda mana shunday ishlatilgan bo'lsa, men o'sha Boburnomadagi so'zlarni ko'proq ishlatishga harakat qildim. Ya'niki o'quvchilarimiz, Boburnomani o'qigan o'quvchilarimiz Humoyinnomani albatta o'qiydi va o'sha voqealarni bir-biriga uzviligini, ularni to'ldirishini ko'rib chiqadi. Qisqacha mana shular. Ikkinchidan, hozir bu ingliz mutaxassislarini ham, ingliz sharqshunoslarini ham, fransuz sharqshunoslarini, nemis sharqshunoslarini ham aytadigan bitta gap shuki, bu Humoyinnomani nega boshqa tillarga o'giryapsiz? Nega boshqa tillarga zarurati bor desangiz, bular aytadiki, bu Humoyinnoma, Boburnoma faqat rostgo'ylik bor bu yerda deydi. Bular ro'y rost tasvirlagan voqealar hech qayda yo'q deydi. Bunga haqiqatdan ham tan berasiz, qoyil qolasiz, chunki bular o'zi bu yerda bo'rtirish yo'q. Juda sodda tilda agar ko'pchilik o'qigan buni, juda sodda tilda yozilgan, ravon yozilgan. Bugungi kunimizda har bir o'quvchi ham buni oson tushunishi mumkin. Men buni boshida bir gapni aytdimki, bugun maktablarga borish kerak degan nimada? Bugun biz maktab ta'limiga, tarbiyaga, bugun biz Angliyaning Cambridge universitetidan afzalliklarini olib kiryapmiz. U yerda bolalarni, o'quvchilarni mushohada qilishga o'rgatadigan tomonlari bor. O'quvchi buni o'qib o'zi bir-biri bilan bahs qila olsa, tushunsa, o'shangindagina yana bu yutuqqa erishishi mumkin. Hozir bu darslarda berilayotgan narsa qoniqtiradi deysizmi? Yo'q.
Hatta ki maktab dersliklerdeki Boburnoma berilayotgan ma'lumotlarda ham xatoliklar juda ko'p. Bularni tuzatish kerak, bugun o'quvchiga rost gaplarni berish kerak. O'rtirish kerak yo'q, uning ichidagi Boburnomadagi yaxshi joylarni aytish kerak. Chunki bu bular xazina, bizning xazinamiz. Shuning uchun ham men yana bir bor bu kitob bilan Botirlarni tabriklayman, sababiki juda ham yaxshi mehnat qilingan va lotinda bosilgan. Buning ichidagi mana endi o'zim juda ko'p xorij manbalarini o'rganishda sharh masalalarini o'rganganman. Komentariya deydi bu. Mana shu satr osti izohlari, so'zlarning ichidagi izohlar va kitobning so'ngida berilayotgan lug'atlar, boshqalar bo'yicha Yevropa tajribasini o'rganganman. Botirali xuddi shu tajriba yo'lida borgan va bu kitobga aytaylik, o'sha bugungi biz qo'yayotgan kamchiliklar, hozir mana Bobur enklavetis yaratilyapti. U yerda ham shu xatoliklar bor. U yerda mana bu joy nomlarini aniqlashda Humoyin nomani bugungi kunga mana shu tarjimasidan foydalansak, biz yutamiz, hech qanaqa yutqizmaymiz. Bu biz uchun juda katta bir xazina va o'z vaqtida qilingan man tarjima deb o'ylayman. Endi bu kitobni masalan endi buni qayta chop etishdan maqsad birinchidan bugungi kunda lotin alifbosida o'quvchilarimiz ko'p qo'llanilyapti. Bundan oldingi Humoyin nomani tarjimalari kiril alifbosida chop etilgan edi. Bugungi kunda lotin alifbosiga bo'lgan keng talab va davlatimizda o'zi qabul qilingan mana shu til maktablarda, universitetlarda mana hamma joyda lotin alifbosiga o'tilganligi uchun ham lotin alifbosida bu chop etilib o'quvchilarga ko'proq, kengroq ma'lumot berish, ya'niki Hindiston tarixi, Boburiylar tarixi, Hindiston geografiyasi, bugungi Afg'oniston, Mavarounnahr, umuman mana shu joydagi geografik joy nomlari va u yerdagi urf-odatlar, o'rmonlar, dengizlar, daryolar, nabobot olami va juda ko'plabgina ma'lumotlarni o'z ichiga olgan o'quvchilarga foydalanish uchun, ya'ni Boburnomani o'qib, yana Humoyin nomani o'qib, o'zlari uchun ko'proq ma'lumot olishi, Timuriylar tarixi, Boburiylar tarixini, vatanimiz tarixini kengroq o'rganish uchun ularga ajoyib qo'llanma sifatida bu qayta chop etildi. Humoyin nomi kitobi haqida yana bir ma'lumot. Mazkur asar 1996 yili UNESCO'ning maxsus qaroriga binoan fransuz olimi Bakke Gramon tomonidan fransuz tiliga tarjima qilingan va undan avval 1987 yili ingliz olimasi Annette Beveridge xonim tomonidan ingliz tiliga tarjima qilinib, mukammal izohlari bilan va forscha matni bilan birga chop etilgan. Thank you.